Alt Motors motor showroomidan birin-ketin обзор lar qilib boramiz. Ertalab aytib o'tganimizdek, skuterlarimiz turlari juda ko'paygan. Birin-ketin barchasini обзор larini qilamiz. Juda go'zal, juda ajoyib 2026 yangi modellar, qoraga qizil redline qilib ishlangan. Oldi сеточный багажник i bor. Oldi orqa tormozlar ikkita, опорный diskalar ko'rinishi. Orqa багажник i, qo'shimcha mahsulotlari чехол, kaska va telefon держатель, полик, barcha qo'shimcha jihozlari bilan. Skuterimiz pultda, kalitda va NFC chip bilan. Oldi ko'rinishi. Galogen tumanchalari bor. Juda go'zal. Orqa ko'rinishi. Skuterimiz maksimal tezligi 55. Showroomda bor. Kimga kerak bo'lsa, telefon raqamlari orqali murojaat qilaverasizlar. Jamiki savollaringga javob beramiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Доставка lar kelishilgan holatda. Iltimos, kuzatuvchilar, like, подписка bosish esdan chiqmasin. O'zimiz qo'ldan kelgancha jaydaricha обзор qilyapmiz.